Musofirlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda sizlarda uyingizga bez komissiya pul yuborish imkoniyati mavjud. Buning uchun kommentariyadagi ssilka orqali Tinkoff kartasini zakaz qiling. Karta bepul, dastavka ham bepul. Men aviram. Shuhratbek Imronbek o'qishdan keyin 17-30 lar chamasida men borgunga qadar maktabga borguningcha 17-30 larda o'qishdan chiqqanidan keyin Ali Asrofkan oldi xuddi sotadigan oraliq joy bor-ku. Xuddi mana shu yerda Imronbekni yur dading chaqiryapti seni deb qo'lidan mahkamchoq tortibdi. Xudoyimga shukrki, bugun shu bugun men bugun bolalarni maktabga tashlashdan oldin bolalarga o'rgatgandim. Hushyor bo'linglar. Bola o'g'risi chiqibdi. Birov yur desa ketmanglar. Dading chaqiryapti, ayang chaqiryapti, ening chaqiryapti. Quloq solmanglar bormaganimizcha deb chiqargandim bugun maktabga borgandim. Shu bugun ashu voqea bo'pti. Qora ustuvoshda deyapti. Qora ro'mol, qora ko'ynak degan opoqi. Qo'lim shunaqangi mahkam ushab tortdi dedi. Qo'lim og'riyapti deb ashna dedi. Shuning uchun sizdan katta iltimos, ota-onalarga tayinlang. Siz ham, men ham guruhga yozaman yana. Bolalar ota-onasi bormaganiga qadar maktabni territoriyasidan chiqishmagin deb tayinlang iltimos sizdan. Hech kimni bolasi qo'lga tushmasin, bunaqa ahvolga tushmasin. Shuning uchun sizdan katta iltimos qilyapman. Sinfda hamma qolgan o'qituvchilarga, meni boshqa guruhlar yo'q o'qituvchilarga. Shuning uchun iltimos mana shu guruhga tashlab bering shu nimani. Bo'lgan voqea shu bugungi kunda 2023-yil 6-oktyabr 17:30 larda bo'lgan ish, 17:25, 17:30 ichida deyapti. Iltimos, siz guruhlarga tashlab bering shu qolgan o'zingizni nima o'qituvchilaringizga. Shu mana shu 59-chi maktabda oldi bo'lgan voqea. Представляем вашему вниманию пластыри Тиноки. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Тиноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Тиноки прямо сейчас.